kelmoqda. Endi Rahimjonov ham bir necha marotaba ko'rganmiz uning jangini, mashhur Rahimjonov. O'zbekiston Respublikasi shogirdi farzandi. Kickboxing bo'yicha sport ustasi, xalqaro hamda respublika turnirlarining g'olib va sovrindori murabbiy Sardor G'aniyev. Sardor klub sport klubi a'zosi. Bo'yi 177 sm. Og'irligi 86 kg. Olqishlab qo'yamiz. Muhammad Yusuf G'aniyev. Muhammad Yusuf G'aniyev 1 m 77. Bilasizmi, ikkalasini ham 1 m 77 sm berdi. Bavning qarashda Sardor G'aniyev balandroq dedi. 20 yoshda. O'zbekiston Respublikasi Andijon shahridan. Kickboxing bo'yicha sport ustasi. Kickboxing bo'yicha respublika hamda xalqaro turnirlarning g'olib va sovrindori. Murabbiy Mashhurbek Rayinjonov. Obihayot sport klubi a'zosi. Bo'yi 177 sm. Og'irligi 81 kg. Professional natijasi 4 jang, 2 g'alaba, 2 mag'lubiyat. Olqishlab qo'yamiz. Davlatbek Rayimjonov. Davlatbek Rayimjonov. Uning burchagida Bahodir Tillaboyevni ham ko'ryapmiz. Слушаем друг друга. Работаем K1 по углам. K1 yo'nalishi. 81 kg ichi bo'lgan vazn toifasi, barcha va barchasi tayyor. Jang boshlandi. Rahimjonov, yo'q, bir xil ekan, bo'y bosdi, bir xil. Rahimjonov to'xtat bor, mana shunda yuqori cross zarbalarini xush ko'radi yo'llashni. Tezkorlik bilan amalga oshiradi buni. Ikki rekordi. Tavakkal qilishni xush ko'radi, mana shu jihat ham bor. Muhammad Yusuf G'aniyevni ko'ramiz. Lokik bilan yakunlayapti mana shu hujumini. Ikki Andijon viloyat vakili o'zaro to'qnash kelishgan avval ham, bunga shak shubha yo'q. Endi havaskorlar o'rtasida zarbalar mashina va Andijon kickboxing maktabi ancha rivojlangan do'stlar, yaxshi bilamiz. Cross o'ng qo'lda. Jang davom etadi. Uzr so'rayapti. Atayin emas. Berilib ketadi ba'zida jangchilar vaziyatga. Low kick. Chap qo'l yondiraqlama. Yaxshi kombinatsiyalar amalga oshiryapti. G'aniyev. Tizzada sakrab turib zarba yo'lladi, ammo darhol javob qaytaryapti. G'aniyev ham yana kombinatsiya bilan. Jang davom etadi. Zarbalar juda og'ir, vazn yengil emas. Low kick. High kick G'aniyevdan. Chap qo'l yondiraflama zarba Rahimjonovdan. Bir xil yo'sinda harakatlashdi hozir har ikkisi. Qorin qismiga Rahimjonov, ammo javob qaytaryapti G'aniyev. Rahimjonov uslubida mana shu crosslarni otyapti. Qo'llar baland ko'tarilgan. Jigar qismiga zarba. Va ikkilik. Klinchdan chiqish jarayonida Rahimjonov ijrosida juda kuchli bo'lmasa ham aniq bo'ldi bir zarba. O'ng qo'lda. Low kick. Taqiqlangan zarbaga aylanib ketdi, atayin emas. Raqib yaqinlashib kelgan edi o'sha pallada. Jang davom etadi. Low kick. Chap qo'l yondiraflama zarba. Masofani uzoqlashtirdi Rahimjonov. Mana bu yerda kutib olishga harakat qildi ajoyib. High kick G'aniyevdan. Low kick.
ko'p ishlatyapti. Raimjonov mana shu zarbasini chap qo'l yon taraflama zarba o'ng qo'l ham o'tmadi. Middle kick Ganiyevdan. Va birinchi raund to'xtashga albatta berilib ketishdi, ha? So'nggi soniyalarda faollik ko'rsatishga harakat qilib ko'rishdi har ikkala sportchi. Ratillaboyevni ko'ryapmiz. Biz Raimjonovning burchagida Ganiyevning o'ziga xos uslubi bor ekan, bir zarba, bitta zarba bilan kifoyalanmas ekan. Har doim kombinatsion ruhda harakat qiladigan futbolchi ekan. Takroriy lavhalar. E'tiboringizga havola etilyapti. Oh, o'tgan ekan, azza zarbasi. Ammo darhol javob qaytardi, e'tibor qarating. Vaqt chap qo'l yon taraflama zarba Raimjonovdan. Qorin qismiga zarba. Jigar qismiga to'p mo'ljallayapti Raimjonov. Oybek Normetov. O'zbekiston kickboxing assotsiatsiyasi vitse-prezidenti va hamkasbimiz Saidon Turdiboyev. Ikkinchi raund. Yana mana shu ichki chalg'ituvchi low kick. Raimjonovdan qanday kirib keldi. Ganiyev chap qo'l qisqa zarbasini amalga oshirishga muvaffaq bo'ldi. Ya'ni ichki tashqi low kick ichkiga aylanib ketdi. Raimjonov oyog'ini ko'targanida jab qorniga Ganiyevdan cross middle kick qo'lga tegadi. Og'riydi ishoning do'stlar. Oyoq ham qo'llar ham bu yerda. Chap qo'l ilib oldi hozir Ganiyev raqibini. Juda kuchli emas, lekin aniq zarba. Oh, qorin qismiga zarba. O'z zarba yo'llab o'zini turtib yubordi. O'ng qo'lda. High kick yaqin bordi. Ganiyev ham tegmadi. Jigar qismiga zarba. Chap qo'lda Ganiyev ijrosida uzoqlashishda zarba yo'llayapti. Va referi to'xtatgandan so'ng ikkinchi bor zarba bergani uchun ogohlantirish olayapti. Endi Ganiyev faollashish kerak. Oh, zarba mashina va qayki o'tmadi. Low kick, o'ng qo'l zarba. Raimjonovdan mo'ljalga hozir boryapti. Biroz joyida turib qoldi undan so'ng Ganiyev. Yo'q, o'zida albatta. Chap qo'l yon taraflama zarba bordimikan mo'ljalga hozir. O'ng qo'l to'rdan yo'llangan zarba Raimjonovdan. Oh, middle kick Ganiyevdan, yana bir middle kick. Chap qo'l zarbasi yon taraflama. Ganiyev. Mana bunday kombinatsiya Raimjonov faollashyapti har ikkala sportchi. Har ikkala jangchi. Og'ib ketyapti, og'ib ketyapti. Bu albatta yaxshi emas. Hakamlar tomonidan salbiy baholanadi mana bunday og'ib ketishlar Raimjonovning. Oh, chap qo'la himoyadan ham o'tadigan zarba Ganiyevdan. Oktagon chetiga taqib olgan holda hozir shu turimni davom ettirishga harakat qilib ko'rdi. Himoyasiga e'tibor qarating Ganiyevni, raqibning qaysi qo'li qaysi tomondan kelishini sezayotgandek. Yaxshi kombinatsiya yana Ganiyevdan. Middle kick bilan yakunlandi, himoyasi qolib ketgan edi. Chap qo'l yon taraflama zarba. Jismoniy holat juda ham muhim. Yana middle kick o'tyapti. Chap
Kol yon taraflama zarba yana mana shu qorin qismiga zarba yo'llashgan muvaffaq bo'lyapti. G'aniyev bir nuqtani bir emas, bir necha marotaba nishonga oldi. Og'ib ketdi, aylanib ketdi. Aylanib ketish mumkin emas. Jang davom etadi. 10 soniya vaqt qolyapti va ikkinchi raund ham yakuniga yetdi. Raundning ikkinchi yarmasini G'aniyev juda yaxshi o'tkazdi. Bir nuqtani bir emas, yana bir bor ta'kidlab o'tamiz. Tavtologiya uchun uzr. Stop bora. Nishonga olishga, aniq zarba yo'llashga muvaffaq bo'ldi. Uchinchi oxirgi raund deb aytib o'tadi Temur Muhammadjonov. Yana o'sha qorin qismini nishonga olish harakat qilyapti. Yaxshi ikkilik kombinatsiyasi G'aniyevdan. Oh, Raimjonov. Zarba yo'llatgan vaziyatda sirpanib ketdi raqibi. Qarang, yakuniga yetkazmadi Qoyil. So'nggi zarbani yo'llamadi. Raqib qo'lini ko'targan jihati yo'q. Bu jangchi o'zini to'la qonli nazorat qilayotganligidan dalolat beradi. Oh, o'ng qo'l zarba. Menimcha mo'ljalga bormadi, hozir yelkaga tegdi mana shu zarba. Aks holda bunday zarbadan so'ng nokdaun holati kamida amalga oshirilishi kerak, bo'lishi kerak. Klinch to'liqdi albatta. Endi 81 kilogram bu yengil vazn emas albatta. Haykik. Himoyadan ham o'tadigan haykik edi bu. Chap qo'l, o'ng qo'l ochib jangga kirish kechyapti sportchilar. So'nggi daqiqa. Oh, qanday haykik yana bitta. Davom etyapti G'aniyev, bosimni oshiryapti. O'ng qo'l to'rdan yo'llangan zarba Raimjonovdan. Low kick G'aniyev so'nggi kuchini sarflab jang olib borishyapti. 15 soniya. 15 soniya vaqt qolyapti. O'ng qo'l cross to'rdan yo'llangan zarba aniq mo'ljalga bordi. Raimjonov javob qaytarishga harakat qilyapti. Low kick, time out. Bir necha soniya.
kapa tushib ketdi Imjonovda. Charchashdi chunki. Toliqishdi chunki. Oh, xon qo'l Imjonov. Yana bitta zarba. Ajoyib yakuniga. Ajoyib jang. Kickboxing. O'ziga xos mana shu zardorligi. Yakuniga yetmoqda. Kechaning 8-inchi jangi. Yandı Jonglet vakiller o'zaro jangi. Demak do'stlar, diqqat qiling, ushbu jang g'olibini aniqlash uchun ekstra raund e'lon qilinmoqda. Shunaqasi ham bo'ladi. Ekstra raund, demak, durang. Durang esa yo'q. Durang esa yo'q bu yerda. Yana bir raund jang. Yana bir raund. Tillaboyev tezroq Raimjonovni o'ziga keltirishga harakat qilyapti. Bu burchakda ham G'aniyevning sekundantlari, murabbiylari urinishmoqda. Ekstra raund. 3 raundda masalaga oydinlik kiritishmadi. Va ekstra raund. Kimda, ya'ni kim ko'proq jismonan mana shu jangga tayyor bo'lsa, ushbu sportchi g'alaba qozonadi. Uchinchi. Oh! On qo'l qanday zarba Raimjonovdan. Nega to'xtab qolding deb aytdi, urush berishmoqda, lekin jangchi raqibni hurmat qildi. Kapasi qolgan raqibga zarbalar yo'llashga jazm etmadi. Davlatbek Raimjonov. Ochishdan kirib ketishmoqda. Va yiqilyapti, yiqilyapti. G'aniyev zarbalar ham bo'ldi, lekin zarba natijasida emas. Bosimni Raimjonov ochirgan edi vaziyatda. Lokey G'aniyevdan. Chap bergan. O'ng qo'l zarba Raimjonovda. Yana o'ng qo'l zarba ishga solyapti. Javob qaytardi G'aniyev. Sirpanib ketdi Raimjonov. Yana cross.
Yakalik zarbalar götürdü Emjonov. Kombinatsiya Ganiyevdan front kick. Tayyorgarliksiz biroz chaqiruvchi harakat. Cross o'tmadi endi. Middle kick. Qani chap beryapti raqib zarbalariga Emjonov. Clinch. Bir yarim daqiqa vaqt qolmoqda. Chap qo'l yondiraflama zarba. Kelasi ham bir xil vaziyatda. Yo'llashyapti. Low kick. Oh, o'ng qo'l cross o'tyapti Raymjonovda. Javob qaytarish ilinjida o'ng qo'lni ishga soldi G'aniyev ham. Muhammad Yusuf. G'aniyev. Oh, o'ng qo'l to'g'ridan yo'llangan zarba va mana shu. Zarba hozir jang natijasiga ta'sir o'tkazadi. O'tkazish boshladi. Yana o'ng qo'l cross. Oh, qanday middle kick Ganiyevdan javob. Oldingi tashlanma, tashlanma deb aytib o'tdi mashhur Raymjonov. Ammo o'tkazyapti o'ng qo'l zarbasini va hisob ochilyapti oxir oqibat. Hisob ochilyapti qadrli do'stlar. Hisob ochilganda vaqt to'xtalmaydi. Time out emas. Mana endi time out. G'aniyev qisqa fursat mobaynida hozir jangning muddatidan avval yakuniga yetish kerak. Ochkolar borasida tenglashib olishning imkoni kamroq bo'ladi. Chunki hisob ochildi va G'aniyev tashlanyapti oldinga. O'ng qo'l zarba o'tkazib yuboryapti mana shu tashlanish chog'ida. 10 soniya vaqt qolmoqda. Jang yakuniga yetishiga. Charchashdi, endi 4 raund. 3 raundga kuchni taqsimlashgan, 4-chi raund biroz ortiqchalik qilgan. Va jang yakuniga yetmoqda. Knockdown holati menimcha barcha savollarni olib tashlayapti. Lekin har ikkala sportchi, har ikkala kickboksinga o'xshaydi. G'aniyev o'ziga xos uslub, yaxshi tayyorgarlik, kombinatsion jangni olib bora olishini namoyish etib berdi. Davlatbek Raymjonov to'liqdi, ha, lekin taktikani biroz o'zgartirdi. Kombinatsiyadan qochib, yakkalik zarbasini, o'sha o'ng qo'l crossga borib urgusini e'tiborini qaratdi qo'ydi. E'lon. E'lon. Demak azizlar, ushbu jangda ajoyib uchrashuvni bizga taqdim etgan har ikkala sportchini olqishlab qo'yamiz. Demak, diqqat qiling. Ekstra raundga qadar davom etgan ushbu jangning so'nggi raundida ochkolar bo'yicha g'alaba qozongan sportchi Qizil burchak Davlatbek Raymjonov g'alaba qozondi. Davlatbek. Davlatbek.